Joriy yilning 29-may kuni tungi soat 1:30larda Samarqand shahrining Rudakiy ko'chasida guruh-guruh bo'lib va yo'nalishni keskin o'zgartirgan, qolaversa yo'lovchilar transport vositasi oynasidan bel qismigacha chiqarib olgan holatlarda harakatlanib, boshqa avtomashinalar harakatiga xalaqit bergan videolavhalar ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib, turli muhokamalarga sabab bo'ldi. Shu munosabat bilan Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borildi va mazkur holatlarni sodir etgan 6 ta transport vositalari va ularning haydovchilari aniqlandi. Hurmatli haydovchi, nima sababdan transport vositangizni Samarqand shahar ko'chalari bo'ylab guruh-guruh bo'lib boshqardingiz? Shoshayotgandik, bilmay qoldik, boshqa qaytarilmaydi, boshqalarga ham tavsiya qilmaymiz. Men bilmagandim, e'tibor qilmabman. Bu holat boshqa qaytarilmaydi. Qolganlarga ham tavsiya qilmayman. Men o'zi bilmasdim aka, guruh-guruh bo'lib haydashni. Shu boshqalarga ham tavsiya qilmayman. Endi bugun bildim, shu mumkin emas. Haydamayman boshqa bunaqa. Bilmas edim men. Endi uzr so'raymiz. Qilgan ishimizdan pushaymon, boshqa qaytarilmaydi. Boshqa qaytarilmaydi. Tushundim. Mening xatoim o'zimga. Uzrimni so'rayman. Qilgan xatoimni tushunaman. 2022 yil 29-may kuni tungi soat 01:30larda Samarqand shahar Rudakiy ko'chalari bo'ylab bir nechta transport vositalari guruh-guruh bo'lib harakatlanib, o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan holda fuqarolarni tinchligini buzib, harakatlanib kelayotgan transport vositalariga xalal berib, hamda transport vositasida bo'lgan yo'lovchilar oyna qismidan tana qismlarini chiqarib olgan holatdagi video lavhalari ijtimoiy tarmoqlarga tarqalib ketgan. Ushbu holat yuzasidan Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida ushbu transport vositalari topilib, haydovchilariga nisbatan ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, haydovchilar bilan tushuntirish ishlari olib borildi. Hurmatli haydovchilar, sizlardan shuni so'rab qolamizki, transport vositasini boshqarish davomida yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda boshqarishlaringizni so'rab qolamiz. Yarim tunda birovlarning tinchini buzish yaxshi ish emas. Uning ustiga shovqin-suron ko'tarib, signal chalish yoxud baland ovozda baqirish. Bu nomaqbul ishlarni sodir etganlar yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan ushlanib, bu kabi ishlar noto'g'ri ekanligi tushuntirildi.